Bir kun mehmon kelmagan kun yo'q. Ostonangiz tillodan ona, sizni asli tilab olganlar. Muhabbatdan, vafodan ona. Siz umrimning munavvar tongi, uy to'rida bir oftobimsiz. Duolarning duvri jamlangan, muqaddas siz xush kitobimsiz. Jonim, onam, daryo dil onam, haqning hukmi yoziqlari bor. Men baxtliman ona sizlarning, tabib bilmas og'riqlari bor. Bir kun mehmon kelmagan kun yo'q. Bu fe'lingiz Allohdan ona. Sizni hech ham ketkizgim kelmas. Hamma ketar dunyodan ona.